Hazır telefonu aldı turması adamlar özlerine nakoleyi kısık kıladı. Üçün için aldı yukarı oturadı maçıda yani. Telefon kapkası hemen Lübona ses pravasız geçişi mümkün korosu. Lakin telefon kapkayı yoksa kaytadı. Prava yok basar makaladı. Mahallede tevakkal hayda deydi. Lakin telefon kapkası makamıydı. Buradalar biz bu derslerde, bu dersler aytilgan paytda bu telefon bunu olma bir masada. Üç paytdagi adamlarga shunaqa maslahat verilgan. Sahroga chiq, yaylovga chiq, shahardan tashqariga chiqdi. Hozir telefoniga qaramay o'tirsa ham o'zi dori bo'lib qoldi shu narsa. Bitta xonaga kirasan, telefoningni nariga xonaga tashlab qo'yasan, qimirlamasdan hech narsa qilmay yarim soat o'tirasan. Qilib ko'rdinglarmi? Qilib ko'ringlar-da, qanchalar telefonga bog'lanib qolganligimizni bilamiz. Bizni o'ldiryapti bu narsa. O'ldiryapti. Sezmayapmiz faqat. Telefonni o'zimizni noqulay his qilamiz. Mana shu telefon siz bilan bizni aqllarimizni shunday qulplayaptiki, tup o'ylashyapmiz yigitlar. Facebook'a kirsangiz katta qilib post qo'yib qo'yishadi. Ozgina istima chiqyapti, duo qilib turinglar deb qo'yadi. Bu yaxshi emas. Bu o'zini boshiga tushgan musibatni, kasallikni birovga zohir qilish yaxshi emas. Hech qachon inson bir bemorlik yetadigan bo'lsa, uni birovga shikoyat qilmasin debdilar. Uchta narsani yashirishlik yaxshilik xazinalaridan. Birinchisi bemorlikni yashirish kerak, musibatni yashirish kerak va sadoqatni yashirish kerak debdilar. Bir joyiz og'risa, hadib unga, hadib bunga shikoyat qilib, aytib, boshqa qilib. Xo'p, doktorga aytsiz, ayting. Doktorga aytadigan bo'lsa, dori yozib berar. Yoki bir doktor namo insonlar bor ichimizda, boshidan ko'p narsa o'tganlar. Unga aytsiz, asaling, qo'yog'ing isirib-pisirib bir qanaqadir tabiiy narsa, yaxshi maslahatlar beradi. Shunaqa insonga ayting. Lekin umuman befoyda insonlarga kasalligingizni zohir qiladigan bo'lsangiz, unda Xudo saqlasin, Allohga shikoyat bo'lib qolasiz. Tavba qilaylik. Xudoga qayting. Xudo kutyapti sizni. Shuni yaxshi biling. Xudo kutyapti sizni. Noto'g'ri yo'llarda yuryapsiz. Alloh aytayapti: "Fa'ayna tazhabun?" Ey bandalar, qaqirab ketyapsan, men bu tarafdaman u deyapti. Boring Xudoning huzuriga, Xudoning ostonasiga boshingizni uring. Hamma gunohlaringizni bo'yningizga olib tavba bilan boringchi, Xudo kechirmasin. Xudo eski gunohlaringizni kechirish tugul, ana shu gunohlaringizni solih amallarga ham aylantirib qo'yadi. Qiyomatda hayron bo'lib turaverasiz nom amolingizni ochib. Mana bu solih amallarni Parvardigor nima qilmaganman? Bu haj, bu umra, bu yetimlarni kafilligi, bu shuncha uy qurish, boshqa shuncha miskinlikka taom berish, bu savoblarni nima qilmaganmanu Parvardigor deysiz qiyomatda. Xudo aytadi, tavba qilgan joying bor. Bir joyda Xudo uchun tavba qilib gunohlaringni to'xtatib, yangi odam bo'lgansan. O'zgargansan. Eski qirralarni tashlab, yangi odam, Xudoga xush kelgan odam bo'lgansan. Sog'lom bir oilani, yashab turgan oilani, kamchiligi bor, ko'pchiligi bor, issig'i sovug'i bor, hayoti bor. Shu oilani tashqaridan turib, kim bo'lishdan qat'iy nazar, ajratishga harakat qilsa, bu shaytonning eng yaqin do'sti bo'ladi. Hadis sharif bor. Shayton har erta tongda katta taxtini quradi suvni ustiga. Taxti bor, shaytonning o'zining taxti bor. Butun shaytonlarni chaqiradi butun dunyoda. Chaqirib har bittasidan hisobot oladi. Aytadi, nima ish qilding deydi. Men deydi, bittasiga aroq ichirdim. Sen nima ish qilding? Men bittasiga zino qildirdim. Sen nima ish qilding? O'g'irlik qildirdim. Undoq qildim, mundoq qildim deydi. O't, o't, yaxshi barakalloh deb o'tkazadi uni. Keyin bittasi keladi, aytadiki, men deydi, bitta oilaga aralashib deydi, ajratib oldim deydi. Oilani buzib oldim deydi. Sen eng yaqin do'stimsan-ki, men seni eng hurmat qilaman deb oldiga taxtiga o'tkazadi. Ortingizdan biroq gapiradi. G'iybat qiladi. Har xil so'zlarni aytadi. Mana shu so'zlarni aytganligini siz ba'zan bilasiz, ba'zan bilmaysiz. Uni yaxshiligidan olinib, sizni yaxshiligingizga qo'shiladi. Uni yaxshiliklardan kamaytiriladi, sizni yaxshiliklaringizga ko'paytirib beriladi. Aslida nima uchun gapiryapsiz? Demak, siz oldindasiz. Demak, siz muvaffaqiyatdasiz. Gapirgan odamdan ko'ra siz balandsiz. Gapirgan odamdan ko'ra siz kuchliksiz. Gapirgan odamdan ko'ra siz inshaalloh taqvodan birga yaxshisiz. Nima uchun gapiradi? Hasaddan gapiradi. Ko'rilmaslikdan gapiradi. Qiynalgandan gapiradi. Oddiy insonlarni ortidan gap kamroq bo'ladi. Shuning uchun biz Alloh taolaga hamd sanoat aytishimiz kerak. Bu ortimizdan gapirayotgan insonlarga umuman e'tibor qilmasligimiz kerak. Riyo amalni habata qiladi
O'sha riyodan qo'rqish iymonning ziynati hisoblanadi. Asl sizga muborak bo'lsin. Ya'ni riyo sababli iymonim, amalim xabata bo'larmikin deb xavotir qilyapsiz. Bu iymon bu. Mana shu iymonning ziynati shu. Ba'zi rivoyatlarda va zalika mahdul iymon deganlar. Shu iymondan xavotir qilgan odamga mana shu iymon deganlar. Rostdan ham xavotir qilyapsanmi? Ha, ana shu iymon deganlar. Riyo insonning ichida, qalbida bo'ladi. Uni tashqariga chiqarsa riyo bo'ladi. İçinizde o'taveradi. Shayton vasvas qiladi, nafsingiz vasvas qiladi, ichingizdan o'taveradi. Palonchilar ko'rib qo'ysin, pistonchilar degan. U narsani tashqariga chiqarib, ha, palonchilar ko'rib qo'ysin uchun, pistonchilar meni maqtasin uchun deb amalda, gapda bunga amal qilsangiz, unda riyo bo'ladi. İçinizde o'tgani javobgar bo'lmaysiz. Mayli boyib keting, mayli shaharingizniki bo'lsin, mayli shahar diyarimizniki bo'lsin, nechta do'z zavodingiz bo'lsin, lekin o'sha hiç kimiz yo'ligida ham billa katta bo'lgan birinchi sinfda bir urib, urushib, nima deydi, shuna deydi-ku, urushib billa katta bo'lgan sinfdoshiga kibr qilmaydi. Cho'ntagingizda 500 so'm yo'q bo'lgan paytda ham o'sha bola billa yurgan siz bilan. O'rtoq, do'st deb yaxshi kuningizda, yomon kuningizda billa bo'lib. Kibr yaxshi emas, zarracha kibri bor odam jannatga kirmaydi deganlar. Albatta namoz og'ir narsa deyapti Alloh taolo. Faqat axloqli bo'lgan, sabrli bo'lgan, Allohdan qo'rqadigan kishilarga mashaqqat emas. So'rang o'zingizdan, namoz o'qib men qiynalamanmi, yo'qmi? Ey qadirdonim, dunyo chaborim. Xirgoyi qilsam qalbimda torim. Ichimda dengiz. Portana tengsiz, na qilay sensiz, so'nggi qarorim, ey qadri borim. Ey qadri borim, sen zo'r zorim, og'ir bedavo, dardimga dorim. O'limdan kechdim, himmatni yechdim. Men og'u ichdim, g'urbatda jonim, kelin ko'rdi holim. Sindi dutorim, kel nomusorim, to's ushla ana, qochdi xayolim. Sen hurkak hulkar, men yolg'izlashgar, ov qachon tugar, bir bor visolim. Oksiz kamonim, dardi davomish, to'g'ri xatomish, maydonda yolg'iz, g'olib safomish, hozir ayni payt, mahbubiga ayt, bu yo'lingdan qayt, deydi qarorim, qadarda borim, haq Mustafodir, g'olib safodir. Mahbubi aşık, hulkar vafadır. Dünya bir allik, u hem gümallik, kılma yamallik, kalbimde barım, kel kürde halim. İki kelime var, tırga asan, dero etmeli. Lekin, qiyomat kuni tarozida juda og'ir vazn bosadi. Subhanalloh va alhamdulillah. La ilaha illalloh odam bolasi talaffuz qilishi mumkin bo'lgan eng yaxshi so'z shudur. La ilaha illalloh. Doim aytib yursin bandalar. Bir insan deydi, keçesi turup deydi, namaz okup deydi, künde, keçesi turup namaz okup, şuna kadar çerçegen, talıkken, helik adam, uykusu gelip durupdu, namaz okudu da secdede uklap kalsa, Allah Teala gülerek hele benden. O benden ne kare, secdede uklap kaldı deyip durup. He? Nümege bir Allah Teala'nı küldürmeyiniz. He şimdi bir kıyın vaktimizde, yabır nümede turup, namaz okup, tünde, he? Like you.